Assalomu alaykum. Serin mebel bollari bugun meni kuxin mebelimni qilib berdi kvartiramga. Ya'ni Musaffo maskandagi 87-kvartiraga. Men o'ylagandan darajada yuqoriroq yoki sifatliroq qilib berdi. Ya'ni bular bilan patologgacha qilib berib, mo'ykalar bilan chiroyli qilib o'rnatib berishdi. Rahmat bollariga. Keyin eng asosiysi bu mebel zakaz bergandan keyin 5 kun ichida tayyor bo'ldi. Va o'rnatib mana berishdi. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham chiroyli. Assalomu alaykum, Serin Memir obunachilar. Bugun Musaffo maskan Vodnik tomondagi klientimizda 25-dom 10-etaj 86-kvartira, 87-kvartirada kuxnyasini qilib berdik. Xolodilniklar ishdan kirganda xolodilnik qismimizga ishlaganmiz. Patologgacha bir xil stilda ishlaganmiz. Bundan keyingi qismimizga pastga qaraydigan bo'lsak, bu tomonga kirmish mashinamiz qilib berganmiz. Juda chiroyli. Ko'rinishlari bir-biriga mos tushgan. Asosiy kerakli narsalardan bittasi ostrov qilib berganmiz biz. Ostrovimizda bemalol robotchi zonamiz kengroq, xomborlarga o'xshab ishlashga yaxshiroq. Bunda har bittasiga polkalari bilan ishlab berganmiz. Bunda asosiy afzalligi buni ostrovimizni xohlagan joyga olib turib, sizga bir tomon qulay bo'layotgan bo'lsa, bu tomonga ishlaysiz. Sizga bir tomonga qulay bo'layotgan bo'lsa, bemalol duxovkamiz, mikrorovkalarimiz foydalansak bo'ladi. O'sha ikkitadan polkalar qilib berganmiz. Polka tarishganimizni tepa qismimizga antresol qilib berganmiz. 40 sm bo'lgan antresolimizni hammasiga davotchi mexanizmlardan, nasosdan qo'yib berganmiz. Ko'tarishlari yaxshi. Keyin klientimizga mo'ljalari ajoyib zo'ri va Bono brendini semiztetlarni qo'yib berganmiz. Bu qismimizda penal qismimiz ishlatish uchun polkalardan foydalanib berganmiz. Maksimal foydalanish uchun.